Bu uchta it Chilidagi qaqshatqich yong'inda kuli ko'kka sovurilgan o'rmonni qayta tiklashga yordam berishmoqda. Ko'rib turibsiz, hech narsa qolmagan. Ularga ilingan to'rvalarga daraxt urug'lari solingan. Itlar yugurganda urug'lar maxsus teshiklardan yerga tushadi. Itlarning egasi opa singil Fransiska va Konstanza. Qizlar Chilining Talka shahrida yashaydilar. They get a lot of treats. Ularga mazali ovqat, suv beramiz va erkalatamiz. Xullas ishlagandan ko'ra sar qilgandek bo'lishadi. Yeah, they love treats. Ular juda shirin tomoq. Itlar bir kunda 30 kilometrgacha yo'l bosishadi va har biri 10 kilodan daraxt urug'ini sepadi. Qizlarning aytishicha, kuchuklari juda aqlli va serg'ayrat. We love everything about them. Itlarimiz juda shirin va yoqimtoy. Bizga xush kayfiyat berishni bilishadi. Ular biz uchun qadrli. We have been living here many years. Bu yerda ko'pdan beri yashaymiz. Yoshligimizda hamma yoq o'rmon edi. Hozir hech narsa qolmagan. Turli hayvonlar yashardi. Endi qarang, hamma yoq yonib kul bo'ldi. Opa singillar 3 yildan beri bu o'rmonni qayta o'stirishga intiladilar. Ularning ishlari xalqaro doirada ham tan olinmoqda. Kaliforniya va Avstraliya hokimiyati vakillari qizlar bilan bog'lanishdi. The future of this project is continued. Kelajakda bu ishni davom ettiramiz va kattaroq hududlarni qamrab olamiz. Bu oson emas. Hozir chiqqan hollarni sug'orish va parvarishlash ishlarini maktablarga topshiryapmiz. Maqsadimiz ularni ulkan daraxtlarga aylantirish.